Ya Robbal alamin, sen o'zing holimizdan xabardor zotsan. Qalbimiz senga ma'lum, niyat va maqsad murodlarimiz senga ma'lum, holimiz ham ma'lum, zaifligimiz ham ma'lum. Ya Robbal alamin, bizga rahm qil, bizlarni avf et. Zero sen avf qiluvchi zotsan, avf qilishlikni yaxshi ko'rasan. Bizlarni avf ayla. Sening avfingga bizdan ko'ra muhtoj yo'q. Sendan boshqa avf qilguvchimiz yo'q. Bizni imtihonlar qarshisida yolg'iz qoldirma. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Bu yog'ayotgan yomg'irni bizga manfaatli qilgin, poklovchi qilgin, tozalovchi qilgin. Allohumma sayyiban nafi'an. Allohumma sayyiban hani'an. Ya Robbal alamin. Bu barokatlik yomg'ir suvlari ila kir bo'lgan havomizni tozalaganingdek, yomonliklarga botgan qalblarimizni ham poklagin. Ya Alloh, changlangan havolarimiz qanday toza bo'layotgan bo'lsa, bizning tumanga botgan kirlik holatdagi fikr va gumonlarimizni, qalblarimizni, o'ylarimizni ham xuddi shunday pokla. Ya Alloh, bu yog'ayotgan yomg'irni elimiz, xalqimizning hosiliga baraka qilib bergin, ekiniga, tekiniga baraka qilib bergin. Uning yomonliklaridan o'zing bizlarni panohingda saqlagin. Amin ya Robbal alamin.